Namanganlik tabib Murodjon Abdullayev asos solgan Murod shifo klinikasi endi Xorazm viloyatida ham bemorlarni tibbiy ko'rikdan o'tkazadi va davolaydi. Endilikda Xorazmda yangi ochilgan Murod shifo klinikasining filialida tabobat yo'li bilan o'sma kasalliklari, kista, mioma, bachadon bo'yni eroziyasi va yarasi, ko'krak bezi kasalliklari, jigar sirrozi, o't buyragidagi toshlar, buyrak kasalliklari, prostatit, prostata bezi adenomasi, befarzandlik, qandli diabet, qon bosimi, yurak, bo'g'im hamda suyak yemirilishi kabi kasalliklar shifobaxsh giyohlar yordamida davolaniladi. Manzil Urganch shahri Pahlavon Mahmud ko'chasi 16-uy. Mo'ljal S. Iqbol teleradio kompaniyasining eski binosi. Telefon 94 kodi bilan 279 08 12.